Rossiya Kiyevdagi bolalar shifoxonasiga zarba berdi. Qurbonlar bor. iyul kuni Rossiyaning raketa zarbalari Ukraina shaharlaridagi asosiy nishonlarga, jumladan Kiyevdagi bolalar shifoxonasiga tegdi. Oqibatda 20 kishi halok bo'ldi, 50 dan ortiq kishi jarohatlandi. Bu haqda Kiyev shahar harbiy boshqarmasi xabar berdi. Ukraina rasmiylarining aytishicha, kamdan-kam uchraydigan bunday kunduzgi havo hujumi Kiyev, Dnieper, Krivoy Rog, Slavyansk va Kramatorsk kabi shaharlarda sodir bo'lgan. Zarar ko'rgan binolar orasida eng yirik bolalar tibbiyot markazi bo'lgan Kiyevdagi Ahmadid shifoxonasi ham bor. Shifoxona butun mamlakat bo'ylab ko'plab kasal bolalarni davolashda hal qiluvchi ahamiyatga ega. Hodisa joyidan olingan videolarda ko'ngillilar politsiya va xavfsizlik xizmati bilan birgalikda vayronalardan bolalarni xavfsiz joyga olib chiqishga qanday harakat qilayotganini ko'rish mumkin. Hamma tutun ichida qolgandi. Nafas olish uchun havo yo'q edi. Bu qo'rqinchli bo'lsa-da, biz omon qoldik, deydi katta hamshira Natalya Sardudinova raketalarning shifoxonaga tushgan paytini tasvirlab berarkan. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy o'zining X sahifasida shifoxonadagi qurbonlarning aniq soni hozircha ma'lum emasligini va vayronalar ostida odamlar borligi, shifokorlardan tortib mahalliy aholigacha hamma vayronalarni tozalashda yordam berayotganini aytgan. Ko'p qavatli uylar infratuzilmasi, bolalar shifoxonasi shikastlangan. Barcha tashkilotlar imkon qadar ko'proq odamni qutqarish bilan shug'ullanmoqda, deb yozgan Zelenskiy. Shuningdek, u Ukrainaga qarshi har xil turdagi 40 ga yaqin raketa uchirilganini, butun dunyo Rossiya zarbalariga yakun yasash uchun bor kuchini ishga solishi kerakligini ta'kidlagan. Faqat birgalikda haqiqiy tinchlik va xavfsizlikni ta'minlay olamiz, deya qo'shimcha qildi u. Alo. Nagli. Alo, ha. Nima tilpalingni ko'tarmaysan? Mani ko'taryapman-ku. Tilpalingni ko'tar. Tushundingmi? Xo'p, xo'p. Men senga yubordim. Nima yubordi? Hech narsa yuborganim yo'q, yubordan yuborvordim deyapman senga. Ha, ikkita kal. A? Ikkita kal? Tezda olvagin, tushundingmi? Ikkita kal yuborasiz. Men telefon ko'tarmaymanmi, adasi? Davay. Yubor, zarba tezligidan da tez. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonga bir sum komissiya olmasdan jo'natamiz. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar surishni. Tojikistondagi zilzila O'zbekiston janubiga ta'sir etdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi seysma prognostik monitoring respublika markazining xabariga ko'ra, 2024-yil 8-iyul kuni Toshkent vaqti bilan 18:04 da Tojikistonda zilzila sodir bo'ldi. Zilzila koordinatalari 3783 gradus shimoliy kenglik, 68:14 gradus sharqiy uzunlik, magnituda 4, chuqurlik 10 km. Zilzila epitsentri Toshkentdan 393 km janubiy g'arbda. O'zbekiston Respublikasi hududida sezilish kuchi Sho'rchi tumanida 2-3 bal, Uzun tumanida 2 bal, Qumqo'rg'on tumanida 2 bal, Oltinsoy tumanida 2 balni tashkil etdi.